Hamma yoqda trend bo'layotgan bu mevali muzqaymoqlarni osongina uy sharoitida tayyorlaymiz. Cheesecake mazasini beradigan bunaqa muzqaymoqni, aniq bilaman, siz hali yeb ko'rmagansiz. Mazali qaymog'imizga творожный сыр qo'shamiz va сгущёнка ni qo'shib aralashtirib olamiz. Bir xil kremli massa bo'lganda, yanada mazali bo'lishi uchun banan, kivi qo'shib aralashtirib yubordim. Agar sizda bo'lmasa, uydagi muzlatilgan malina yoki olchadan foydalansangiz ham bo'ladi. Aralashtirib olgan massamizni uydagi bor qolipga solib, 2-3 soatga muzlatgichga yuborasiz. Agar морозилка siga qo'ysangiz, yaxshilab qotib chiqadi. Ungacha shokoladni eritib olamiz. Manda oq va qora shokolad bor edi, ikkalasini ham eritib oldim. Agar микроволновка da eritsangiz, tez-tez aralashtirib turasiz va bir qoshiq yog' qo'shsangiz, yanada suyuqroq bo'ladi. Agarda muzqaymoqlarni yanada mevaga o'xshab chiqishini xohlasangiz, rang qo'shsangiz ham bo'ladi. Oq shokoladga rangni qo'shib, aralashtirib, xuddi shunaqa videoda ko'rsatilgandek qilib botirib olasiz. Muzqaymoqlarimiz sovuq bo'lgani uchun ustidagi shokoladi tez qotadi. Tayyor bo'lgan muzqaymoqlarimizni chiroyli qilib bezatib, dasturxonga tortishingiz mumkin. Mana shunaqa noodatiy, hech kimda yo'q retseptlarni yo'qotib qo'ymaslik uchun menga obuna bo'lishni unutmang.